Qirg'iziston. Alloh bergan aziz elim, seni eslab quvnar dilim, madhing kuylab yayrar tilim, ota yurtim Qirg'iziston, ona yurtim Qirg'iziston. O'zing mening kindik xonim, senda yashash sharaf shonim, qirg'iz o'zbek do'stdir doim, ota yurtim Qirg'iziston, ona yurtim Qirg'iziston. Toza havo tog'laring bor, salqin so'lim bog'laring bor, ko'z quvnatar joylaring bor, ota yurtim Qirg'iziston, ona yurtim Qirg'iziston. Masjid to'la azonlaring, yovni yengar o'g'lonlaring, haqqa iqror iymonlaring, ota yurtim Qirg'iziston, ona yurtim Qirg'iziston. Fayz barakang arimasin, xalqing kulib qarimasin, tinchligingga ko'z tegmasin, ota yurtim Qirg'iziston, ona yurtim Qirg'iziston. Alloh bergan aziz elim, seni eslab quvnar dilim, madhing so'zlab yayrar tilim, ota yurtim Qirg'iziston, ona yurtim Qirg'iziston. Dunyolardan oshsin bo'ying, yulduzlarga yetsin qo'ling, duo qilar Rasul o'g'ling, ota yurtim Qirg'iziston, ona yurtim Qirg'iziston. Robbimiz barcha yer yuzidagi musulmonlarni, barcha davlatlarni o'z panohida o'zi asrasin. Shular qatori Alloh taolo bizni Qirg'izistonimizga ham hech qachon ko'z tegmasin, iymonda, islomda mustahkam bo'lsin, Alloh rozi bo'ladigan yurtlardan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.